Şıkıldak, tayarlan. Mehmanlarını kütüb alamız. Saat mintakalar bo'yicha. Sharqiy sektorda hammasi joyda. Har birga alohida belgilangan. Yomg'ir yog'ishi mumkin. Manzilni eslab qolinglar. Mayfield 23. Olga, shoshmanglar. Birinchi tushchasi. Shunday chiroyli kurakchini hech ko'rganmisizlar? Buni oppoqligini ko'ringlar. Oroqchi birodarlarim, bizning vazifamiz bolalarni himoya qilish va ular xavfsizlikda bo'lishini nazorat qilish. Ularga mo'jizalar tufa qilish, umid bag'ishlash, shirin tushlar ko'rsatish. Sizlarni o'ta jiddiy sabab tufayli bu yerga chorladim. Bolalar xavf ostida. Asırlab özümüzge yakınlaştırmayı kelgen Yavuz düşman zarba berişke karar kıldı ve fakat biz onu tohtata alamız. Oy, soğuklu günü. Oy, pancalarım uşup oldu. Pancalarımı kıskılma yapman. Olalarının yakışı kuramız. Bulardan kuş olamiz. Rostdan ham vaziyat ciddi mi? Zarrini muayi kelganing uchun rahmat. Tushunayapman, hammasini tushunaman. Lekin ciddi sabab bo'lmasa sizlarni shoshilinch chaqirmagan bo'lar edim. Yalmog'iz shu yerga keldi. Shimoliy qutbga. Yalmog'iz zulmat elchisi shu yerga? Ha. Avval sharni qora qum qurshab oldi. Qanaqa? Yana qanaqa qora qum? Keyin qora sharpa paydo bo'ldi. Shoshma, shoshma. Zulmat elchisini ko'rdim deyapsan. Aliga, unchalik emas. Unchalik emas? Zarrovoy, unga ishonyapsanmi? Ha, men ham ishonmayman. Rosalilar. Yovuz niyat qilgani aniq. Buni his qilyapman. Qornim quldirib ketyapti. Shoshma, to'xta. Bayramga 3 kun qolganda meni qorning g'uldiragani uchun chaqirdingmi? Og'ayna, yangi yil arafasida senga shunday qilsam bormi? Qo'ysang-chi, qiyomoy, bu bayram yangi yil emas. Yana o'sha gaplar. Lekin bularni eshitishga umuman vaqtim yo'q. Tuxumni qanchalik bo'yama, baribir tuxumligicha qolaveradi. Menga qara, mening sovg'alarim tez aynib qoladi. Senda bo'lsa oldinda 1 yil bor. Nima uchun hamma xayollar asabiy bo'lishadi? Nega o'zing bunchalik vaysaqsan? Pari qiz, ko'rmayapsanmi? Urushmoqchi bo'lyapmiz. Kechirasizlar. Ayrimlar yiliga bir kundan ko'proq ishlaydi. To'g'rimi, Zarinboy? Voy, San Diego ikkinchi sektor. Qo'ysang-chi, Yalmog'iz o'tmishda qolgan. Allaqachon bir yo'qlik qilganmiz. O'sha ekaniga ishonchim komil. Ha, demak, ko'ngilsizlik bo'ladi. Xumlar palaqda bo'lib qolsa, menda ko'ngilsizlik bo'lishi aniq. Shoshma, shoshma. Ha, to'lin oy. Zarumoy, nega oldinroq ayta qolmading? Anchadan beri gaplashmagandik, qadirdon. Nima yangilik? Rostdan ham zulmat elchisi. To'lanay, nima qilaylik? Bu nimaligini tushunasizlarmi? Yangi qo'riqchi tanlayapti. Nima? Nega? Haftadan hammasi jiddiy. Bizga yordam kerak deb o'ylayapti. Xo'sh, qachondan beri bizga yordam kerak ekan? Qiziq, yangi qo'riqchi kim bo'lar ekan? Balki Bahroydir. Ish qilib bezbet sug'ur bo'lmasinda. Muz otarjak? Mayli, so'zimni qaytarib olaman. Sug'urga roziman. Lekin bolalarni himoya qilishimizga yordam bersa, unda mayli. Muzotarjak? Bolalar bilan nima ishi bor uni? Quvurdagi suvni muzlatish u. Bayram tuxumlarini qidirishga xalaqit berishdan boshqasini bilmaydi. U mas'uliyatsiz o'ziga bino qo'ygan. Qo'riqchi. Muzotarjak kim bo'lsa bo'lsin u, lekin qo'riqchi emas.